olti ga tishli bu bilan joyni chaqirib olsiz. Jahonda to'y yaqinda. Ha? Jigar ko'pizi. Ha? Zo'r narsa to'yini qilishimiz kerak. Nima sovg'a qilamiz? Yosh oilaga Toshkent Center'da to'rxonali uy sovg'a qilaylik. E bu kim zo'rdan? Pastmas kim? E beshtashin. Ketdi navostroykaga. Mana mashta to'rxonali uy sovg'a qilamiz. Ikkalamizga necha pul tushadi? Hisoblang. 55 ming dollardan tushadi. Jimi? Ya, yaxshi. Yo, olaveramiz. Prosta Jahonni katta hovlisi bor-ku, o'sha ikkita uyda nima qiladi? O'shani o'ylayotgandim-da. Yomon bir pishiq odamsiz, yomon bir ali past odamsiz. Keling undan ko'ra Malibu 2 sovg'a qilaylik. Zo'rida, oqida. Zo'rida, oppog'ida. Ketdi. Ketdingmi? Ketdim mashina bozorga. Ne gap yo, mashina zo'r, shuni sovg'a qilish kerak. Yoqdimi? Nech puldan tushdi? 35 ming deyapti ikkalamizga 17.5 ming dollardan. Hali, mana mashina sovg'a qilish, nima qilamiz mashina sovg'a qilish? Bilvoringa mendan o'tgan pasakansiz-ku. Bo'pti, mashinaga pul yetmasam, telefonni zo'ri nima edi? iPhone 13. Pro Max'mi? Ha. O'shanni olib beray, ikkalasi bir-biriga aloqa qiladi. Bor ekansiz-ku. Ketdi Amerikaga. Bo'ldi, nech puldan tushar ekan? 750 dollardan tushar ekan. Ha? Olaveramiz, gap pulda emas, prosta asalda ham, jahonda ham telefon bor-ku, isrofgarchilik nima qilamiz, deyapman o'sha. Yomon pastsiz, yomon past ketasiz. Ay yuring bitta joyga olib boraman. Angliyada ishlab chiqarilgan sifat. Zo'rimi? Zo'ri. Ketdi. Ketdi. Ya obda aka pul jalka emas, jon aka jigarimiz. Angliyada ishlab chiqarilgandan sifatli ishda 2 ta oldim. Meni hazil qildim. Do'st uchun pulga stoyga turmayman. Narx ham yo'q bo'lguncha 3 ta oldim. Ha, mana. Yomon pastsiz, shuni ham bir kichkinasidan olganingizni qarang. Ali arti idishlari hamma home marketlarda, Aziz supermarketda bor ekan. Qolganlar kattasidan olar, kichkinasi ham kerak bo'ladi. Hademay yosh oila bolali bo'ladi. Ali, yor uyiga kelib qashar. Ibo bilan kelib.